Operatsiya bo'lgan kunimdan shu kungacha kamera ochdi, операционный eshik kirdi, chiqdi, xonam, hamma etaj yurgan turganlarim. Давай, ko'chaga chiqib ketibman-u, man ochilgandan keyin bara kameraga chiqqanman. O'zimni o'ylab. O'sha ochilib bo'lib suv ketgandan keyin. Ha? Sigaret chekkanlarimiz hammasini rasmini qo'yib qo'yaman. Siz, Abduqodir, Asliddin, Doston mani xonamda полный man bilan birga parovoz xirurglar нахуй. Sigaret chekib o'tiradi tepamda. Ayt, kim seni operatsiya qildi? Bir pachkalab sigaretga ruxsat berganlar. Hujjat. Давай, бля, 5 ta turaman man. Kim, qaysi hujjat yo'q odam seni operatsiya qildi? Nima? Doston qildi, hammasini hujjati yo'q. Man ham детский ortoped ekan, Umid aka ham. Xirurg emas ekan, hech kim emas. Ko'rsatsin dokumentni. Yop нафиг klinikani. Man reklama qilganman, odamlar o'lib ketsa, man javobgar bo'lmayman. Mani deb bu yoq klinikaga kelganlar, kelmanglar, o'lib ketasizlar bu yoqda. Umuman yopilsin bu medkonsultant klinika. Bo'ldi, qo'y. Bitta video qo'yaman, iltimos, hammanglar ahamiyatli bo'linglar. Hozir bu yerda bizga shunaqa ajoyib xat qilib berishdi. Boshqa narsalar bo'lyotgandi, boshqa narsaga aylanib ketdi. Yaxshilik bilan hal qilamiz degan narsani yomonlikka olishyapti. Bu klinikaga umuman kelmanglar, umuman kelmanglar. Sog'liqni saqlash vazirligi, prokuratura, давайте aloqaga chiqinglar. Nima, odam o'lib berishi kerakmi? Shunchalik ham sog'liq sizlar uchun befarqmi? Biza yaxshilik bilan hal qilamiz degan holatda bu holat bo'lgani yo'q. Hozir uchta, to'rtta jabrlanuvchi bor. Bu klinikadan jabr ko'rganlar hammasi yozaman deb turibdi. Shunaqa tuhmatlar bilan yozishyapti. Yaxshilik bilan harakat qilib, hozir Turkiyadagi vrachlar bilan o'ylab berdik. Turkiyadagi vrachlar aytishdiki, bu narsani oddiy tikib qo'ysang, dedi, onkologiyaga olib keladi. Buni, dedi, biz 20 kun o'tamiz, срочно yuborgin Turkiyaga, лечение qilib, keyin operatsiya qilamiz. Sizlar aytgan metodda qilinsa, dedi, keyinchalik onkologiyaga olib keladi, deb tushuntirishdi. Hozir to'rtta vrach gaplashdi konsilium qilib, lekin bergan xatini hozir ko'ringlar, sizlarga qo'yaman va bundan keyingi videolarga ahamiyat Mana shu yosh bola sevinchingiz qo'ymagan million marta mani oldida Shoira Otabekova, hamma guvoh. Necha marta telefon qildi. Man qo'rqaman, undan ko'ra mani ozdirmoqchi bo'lib reklama qilsanglar, manga mana bunaqa yutqizdiringlar, dedi. Sizlar yo'q deb tirab oldinglar oyog'inglar bilan. Endi bunaqa yozyapsizlarmi? Xudodan qo'rqinglar, xo'pmi? Alloh bor-ku. Ilohim, bolalaringlardan ko'ringlar shu kunlarni. Ko'rasiz. Yaxshilikcha qolamayapti. Manga sakramasin bu qizingiz. Mana shu qiz qilgan Komilani olib keltirib. Oyog'i bilan keldimi Komila sizlarga? Qo'ymadinglar-ku. Halimadan keyin qo'rqyapman. Guvoh kelib o'tiribdi. Halimani o'ligida borganda o'zi chizilgan edi. Kelmadi. Endi cho'zib-cho'zib qo'ymadinglar-ku. Reklamaga kelgin deb. Nima deyapsizlar sizlar endi? Daqiqa gapirib yuboryapsizlar. Endi mashinaga o'tirganiga bo'ldimi? Sizlarni ko'tinglarni tozalab, bara kameraga borganda borgan mashinaga o'tirib. Undan oldin nekroz bo'lib bo'lgan. Yaxshilikni tushunmaydiganlar yolg'oncha gaplashaman endi. Man o'qimabman qog'ozni, to'g'risini aytsam. Man hozir o'qibchi shok bo'lib qoldim. O'ziga tashlashyapti, ko'rdingizmi? Nima deb yozganlar? Bizni qoniqarli chiqqan operatsiyadan yozyaptilar, qoniqarli chiqibdi operatsiyadan. Keyin biz ularga chekish, ichish, energetiklar mumkin emas deganmiz, moshinaga o'tirish mumkin emas deganmiz. Mani olma, olma mani. Man olaman, Tushundingmi? gapirma. Deganmiz. Shunda ham bular chiqib o'tirganlar moshinaga, sigaretlar chekkandan keyin nekroz paydo bo'lgan, deyaptilar. Bara kameraga borishgan faqat moshinaga o'tirib, число si ham bor. Nekroz qachon birinchi chiqqanini ham число sigacha bor, rasm, videosi bilan. A bular moshinaga o'tirgandan keyin bo'lgan nekroz deyishyapti. Uyalinglar, Allohdan qo'rqinglar. Allohdan qo'rqinglar. Birga chekib o'tirgan videolaringizni qo'yib tashlayman hozir. Hamma gapingizni qo'yib tashlayman. Allohdan qo'rqinglar. Nekroz bara kameraga borgani bu. Bara kameraga borgandan keyin boshlangan, deyaptilar. Nekroz ikkinchi kuni bo'lgan, rasmi bor, число si bilan. A u chekkandan keyin nimadir qilgan deb yozilgan, tushunmadim. Ruxsat berilmagan, anaqa ruxsat berilmagan deb, lekin o'zlari ruxsat berganlar chekishga. O'zlari o'tirib birga chekkanlar, bir pachkagacha ruxsat berganlar. Nima farqi bor? E sen kim o'tirgan qisib, yosh bola, ko'timdan chiqqan bo'qimsan u. San gapirma, san o'zing San olib keltirding mani qizimni shu yerga. Reklamaga deb kelmayman Halimadan keyin, qo'rqaman desa ham. Дохуя telefon qilib yubording. Man qo'lidan ushlab olib kelmaganman. Bara kameraga borgani uchun yara qotib qolib kichkina bo'ldi. Rahmat deylar, o'zi bordi. Sizlar hozir mashinadan keyin bo'ldi deyapsizlar. Ikkinchi kunda bo'lgan o'sha, rasmda bor, число si bilan. Sen qo'shilma. Assalomu alaykum, Instagram Xalqlar do'stligi saroyi. Ertalab doktorni gaplarini eshitib, вот yana bir marta убедиться qildimki, bular mol doktor, реально mol doktor. Нормальный doktor как aytishi mumkin, sigaretdan, adrenalindan, moshinaga o'tirgandan nekroz boshlanib ketdi? Nekroz, bu doktor nimaligini bilmaydi shekilli. Men transvestit bo'lib turib, nekroz nimaligini bilaman. Nekroz кровоснабжение, o'sha zonaga, поврежденный zonaga кровоснабжение, kislorod yetmasa, этот кусок кожа o'ladi, odamni o'ligidek chirib ketadi. Кровоснабжение сосуда larni o'ldirib qo'ygan bo'lsa, кожа ga, organizmga, oy, o'sha поврежденный zonaga kislorod, qon yetib bormasa, o'sha joy chirishni boshlaydi. Qaysi miya bilan bu doktor aytyaptiki, sigaretdan, этот, adrenalindan и moshinaga o'tirgandan bo'lgan deydi? Долба mol doktor, блядь, долбоёб mol doktor, блядь. Nekroz первый, birinchi kuninglar paydo bo'ladi, birinchi kuninglar qizarish boshlanadi, потому что ты неправильно операцию сделал. Sen неправильно operatsiya qilgansan, ебан. Tan olmasdan u yoqqa tashlab, bu виноват, u виноват, qo'shnisi виноват, moshinaga o'tirgani uchun nekroz. Долбоёб, nekroz birinchi kuninglar paydo bo'ladi operatsiyadan keyin. Просто xatoyingni tan olmaging kelmayapti. Med konsultant klinik, qassobxona, долбоёб полный. Shunchalik odam mol bo'laman, men trans bo'lib turib bilaman. Nekroz — это повреждение кожи, кровоснабжение bo'lmagani uchun кожа o'lishni boshlaydi. Ko'koshni oldida yana bitta qiz yotibdi. O'zi qilmagan, vrach charchab ketib, yordamchilariga bergan, yordamchilari qilgan operatsiyani. 8 soat bo'lgan operatsiya, представляете? Ko'koshni yonida bitta qiz yotibdi. U qizni operatsiya qilgan shogirdlari aytyapti, YouTube'ga qarab qildik deyapti operatsiyani. YouTube'ga qarab. Odamlar, bormanglar bu klinika конченый ga. Nekroz nimaligini mana men bilaman. Mana nekroz bo'ynimda. Meni ham bitta долбоёб vrach повредить qilgan mana shu joylarimni. Nekroz qorayib ketgan кожа ni qirqib olib tashlamaguncha hech qachon bitmaydi. U ko'koshda yarasini atrofigacha hamma yo'g'i nekroz bo'lib ketgan. Bu ошибка врачей, ошибка врачей. Bu doktorlarning xatosi, это 100%. Любой ekspertiza aytadi. Bu vrachlarning xatosi. Hozir долбоёб onasi bilan, bizni niholimiz bilan, boshqalar bilan, Barchin bilan tortishib yotibdi. U bitta odamni jonini saqlab qolishdan, u qolishni o'rniga sen gunohkorsan, sen moshinaga o'tirgansan, sen adrenalin ichgansan, sen sigaret chekkansan deb tortishib o'tiribdi. U yerda уже mikrob tushgan organizmga, представляете? Mana shu videoni chiqarganimdan beri bir 100 tami жалоба keldi, ana shu yerda operatsiya qilganlar. Пиздец, qassobxona, ёб твою мать. Mashincha mana shu шрам qolib ketgan. Doktorda o'sha o'tirishini qaranglar. Men sizni videoga olgan ruxsat bermaganman. Да, блядь, Kokosha, не переживай, qancha расход ing ketsa biz to'laymiz. Только шумиха qilmanglar deyishdi o'rniga sigaret chekkan. Biz qo'l qo'ydirib olganmiz aldab. Biz bilmaymiz, nima qilasan uni. Kokosha aytyapti, men уже ishonmayman sizlarga. Уже ishonmayman. Bir oy ich bola qilmadinglar. Endi gapirib chiqqanimizdan keyin esinglarga tushib ketdimi, deyapti. Xohlamagan.